Xo'p, короче, korzinka 2 million beramiz debdi temasi. Tabriklaymiz, tasdiqlarni yakunlash uchun quyidagi tugmani bosish orqali tekshirishingiz darhol yakunlanadi. Tekshirish uchun telefon tekshirish uchun sizdan yuklab olish telefon raqamingiz qo'shish, o'rnatish, so'rovnoma yoki boshqa topshiriqlarni bajarish so'rashishi mumkin. Esda tuting, bu qadam juda muhim. Tasdiqlash uchun telefon raqamingizni qo'shing, hech qanday qadamni o'tkazib yubormang. Endi mobil qo'ng'irog'ingiz tasdiqlang. Mobil qurilmangizni tasdiqlang. Hozir tekshirish bu yerni bosing, telefon tashlatish. Короче, mana yerda bir ikkitasi tushdi deb yotibdi, lekin bular bari botga o'xshaydi, nimaga bilmaysan. Bir negr amerikalik bilan haqiqatdan ham qachon qabul qilishim mumkin? Nima bola bu? 20 daqiqa, 15 minut oldin deydi. O'zbekcha bironta Akmal aka deganlari yo'q-ku bu yerda. Taniylar yo'qmi izohlaringni? Ajoyib. Mayli. Nima degan ekan, ko'raylik endi sinab nima deyapti bu. Nima deyapti? Поздравляю. Начинайте онлайн тест. Поздравляю. Какой вы сейчас используете? Мобильный телефон. 2029. Мужчина. Регулярно ли вы откладываете деньги? Нет. Nima edi o'zi bu? Если у вас стабильный источник дохода? Нет. Хотели вы узнать, как заработать деньги в интернете? Нет. Получить предложение? Нет. Понятно. Bo'ldimi? Tupurdim endichi. No desa 10 million so'm topishga harakat qiling. Kechirasiz, bu quti emas. Bundami? Bunday emas, bundami? Shunda emas. Endi sen yana bundan ham bir 30 ta odamga tashlab berishim kerak, to'g'rimi? Ayo, jim bossam. Qanday tushgan, qanday bilasan sen? Ha, men yutib berdimku 10 million so'mni. Qanday? Keyinchi nima bo'lyapti? Men o'yin o'ynashim kerak. Men 10 million olishim kerak, o'yin boshqa. Yiqilib bitdi. Ajoyibmisan. Qayta urinib ko'ramiz. 10 marta 10 nafar odamni pul deyapti. Молодец. 1,5 million so'm. Davom eting. Agar o'yinga tiqolmasa bo'ldi. Bular o'yin o'ynab, bular 1,5 million kim olsa bo'ladi, biznes qiladi. Odamlar 1,5 topgancha yarmi ishlaydi. 15 kun itda ishlaydi-ku. Alibabani tortishim kerak. Alibaba boshqa qilaman 1,5 million berishing uchun. Ajoyib bular nimalar qilyapti ular? Men o'zi aytdi 2 million 200 mingmi deb bular aytdi. Qiynalishyapman sen menga. Qancha bitta? 2 million ekan bu, 2 million deb qiynalyapman. Sen menga nima deysan? Ha, o'li bor. Mobilniy 20. Мужчина. Регулярный отклад. Нет. Нет. Mayli, dani bosak. Yana bir tenga qimmat narsa. Qaytamiz joyimizga. Yiqil bu yerdan. Qani, qani. Yana bitta orqaga. Yana bitta. Yana bitta. Yana bitta. O, telefon tekshirish. Voh, harom, qanchadan bo'lgan bu meni nimaga tiqmoqchi bo'lyapti, ko't. Qo'yishni mana, mana, mana. Любойni bossang ham oxirgisida beraman deyapti. Shu biladi. Boya ikkinchisida berdim, beshinchisida beraman deyapti. Mana, mana, mana. Oxirida по-любому chiqib keladi. Chiqmasa bo'ladi. O'yinni interes qolmaydi-da. Sen по-любому yutishing kerak. Yutqizishing iloji yo'q bu yerda, tushunyapsizlarmi? Nimalarga kirgizib, nimalardir qilib tashlagan. Endi buni barini o'chirib chiqish kerak, tashlagan odamlarning baridan biladi. Men shuncha odamga tashladim. Nima kerak bor menga shuncha odamga tashlab? Ha, yetimlar ko'rgan buni barini, ancha odam ko'rgan. Buni barini shunday o'chirib tashladimi? Birma-bir kirib o'chirib chiqasan. Endi o'chirib tashlayveramiz. Ular uchun ham o'chirish kerak, ikkala tomon uchun o'chirish kerak. Endi mana o'zimiz yaqinlarni ne qilamiz? Ne turib, ne turib qilamiz. Yana ikkita biratanman. Biratishganligini ne turib, ne turib, ne tashlaymiz. Mana buni ne turib, ne turib, ne turib, ne qilamiz. Ne turib, ne turib, ne qilamiz. Mana video kallasiga sizga qaysi gandom menga o'rtalar, naxi kerak menga. Mayli, mana короче, video boya ko'rindi, nima bo'ldi qo'ygan. 100 bu bo'lgan, 100 bo'lsin deydi boya. Bo'ldi, bosdik mana. Xuyna короче, bari onangning bular. Karis, Filippin, Milippin, onangning bir yetim, neger, o'ris, arab hammasidan bor, lekin ber bo'ldi, tamom, sen yo'q, bo'la bir yerdan olib ketib qolyapti. Nima qilyapti bu? Женщина qo'yamiz, enasini. Qara, yetim bilan bo'lkach. Qiziqmanglar. Umuman korzinkami, farzinkami, menga osmondan oy bo'lmaymi, umuman qiziqmanglar. Atmang.